Assalomu alaykum azizlar. G'alati dunyo kanali yana sizlar bilan birgalikda. Kalimar o'yini haqida eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Shu Koreya dramasi oxirgi hafta ichida millionlab tomoshabinlar tomonidan sevib ko'rilgan kino bo'ldi. Jahon kino ijodkorlari uchun sensatsiya bo'ldi. Bu kinoni nafaqat qiziq sujeti uchungina emas, balki vizual sahnalari uchun qiziqib tomosha qildik. Qizil rang, yashil rang kinodagi birinchi o'yin dramasining asosiy simboli bo'ldi. Kino sevimli bo'lishining birinchi sababi bir haftada bu ko'p parodiyalarga uchradi. TikTok ijtimoiy tarmog'ida milliardda shu qo'shiqni kuylagan qo'g'irchoqqa parodiya videolar olindi. Bu sahna hech kimni befarq qoldirmadi. Kinodagi hamma jarayon sahnalar rostakam edi. Albatta odamlarni haqiqatdan ham o'ldirishmadi, lekin boshqa sahnadagi qo'shiq aytayotgan Kulya o'yini maydoni, odamlar yo'qilgan va eshikka udar bilan urilgan hamma sahna rostdan ham haqiqiy sahna edi. Hozir bu Kula Seulda 3 soatdan uzoqlikdagi Daegu Okurda tripti kinoda rostdan ham 456 odam qatnashgan. Niqobdagi qo'g'irchoqlarni hisobga olmaganda. Albatta bu kino syomkaning xavfsizligiga ta'sir qilgan. Aktyorlar jarohat olishlari mumkin edi. Ayniqsa yugurib kelib qattiq eshiklarga urilgani, bir-birini ustiga kuch bilan tushishlari oqibatida har xil jarohatlarni olishlari mumkin. Yiqilib tushish sahnasini eslaylik. To'g'ri, ustalar bor edi, lekin bu degani xavfsiz degani emas. Arqon tortish o'yini. Bu sahna ko'p muxlislarga o'zining mashtabi bilan esda qoldi. Bu sahnaga haqiqiy dekoratsiya tayyorlandi. Kugla uchun qurilgan sahna Gorg uchun tayyorlanganiga arqon tortish sahnasi menimcha epik sahna edi. Yerdan 10 metr balandlikda guruhlar bo'linib arqon tortishni boshladi. Yutqizgan guruh hech qanday qutqaruvlarsiz pastga yiqildilar. Albatta, arqon tortish o'yini ko'p joyini kompyuter grafikasi yordamida yasalgan. Lekin bu degani syomka jarayoni mutlaqo xavfsiz bo'ldi degani emas. Aktyorlar ham bu paytda yerda balandlikdan platformada turgan edi. Yutqizgan yerda qurilgan aktyorlar haqiqatan ham uncha katta bo'lmagan balandlikda osilib turishgan. Shu sababli aktyorlar arqon uzilib tushsa-chi degan tavakkal bilan turgan edi. Ha, pastda qattiq yer emas edi. Syomka maydonida ular maxsus korobkalar, sug'urtali remenlar bilan faollashtirilgan edi. Bu sahnada yaxshiyamki hech kim jarohatlanmadi, ammo aktyorlarda katta kuch talab qilindi. 5-chi o'yin oynali most. Oynali most arqon tortish o'yini qonunlarini eslatadi. Bu sahnada ham yiqilish oqibatida ishtirokchilar halok bo'lishdi. Suratga olish jarayonida oynali most bilan yerning orasidagi masofa atiga 0.5 metr edi. Lekin bu masofada ham aktyorlar, aktrisalar jiddiy bo'lmagan jarohat olishdi. Kinoda Kon Ji Bok rolini o'ynagan aktrisa kinodagi bu sahna qo'riqchilari bo'ldi deydi. Aytgancha, aktrisaga bu rol debyut roli bo'ldi. Koreys modeli ham yaxshi uddaladi desak ham bo'ladi. Aktyorlar oynali musda rostakamiga sakrab o'tishdi. Sahna oynaga tushib yiqilgan aktyorlar hayotda ham bu tuyg'uni qanday ekanligini tuyishdi desak to'g'ri bo'ladi. Chunki bu sahnalar uncha katta bo'lmagan yasalgan platformada syomka qilingan edi. San Wu 407 raqamli o'yinchi. Itarib yuborilgan sahna esa boshqacha suratga olindi. Masofa 1.5 metr baland. Uni himoya qilish uchun aktyorlarga himoya arqoni ulangan edi. U rostdan ham u paytda yiqilgani yerga qulamasdan arqon ushlab qoldi. Kalimar o'yini. Bu 6-chi final o'yini suratga olish oson bo'lmadi. Bu o'yindan milliard dollar von bilan kim ketishni aniq qiladigan sahna. Song Huni bilan Sang Wu uchun bu jarayon xavfsiz bo'ldi deya olmaymiz. Aktyorlar bu sahnani dublyorsiz o'ynashdi. Bu sahnaning rejasi ham shu edi. Bu sahnada nimadir o'ylaganlarday bo'lmadi. Jiddiy tus olishi mumkin edi. Sang Wu'ning ko'ziga tushgan qumlar, Sang Wu bitta pichoq bilan Song Huni o'ldirmoqchi bo'lgan epizodlarini o'ynab, aktyorlar rostdan ham tavakkal qildilar. Jarohatni aktyorlar oldi, lekin bu bilan kino juda ta'sirli chiqdi. Kompyuter grafikasi va yomg'ir kinoni dramatik qildi. Bu o'yin dramadagi oxirgi hal qiluvchi o'yin edi.
Aytgancha siz bilganmidingiz, rejissor Hwang Ding-ho kinoni boshida 6-raund deb nomlamoqchi bo'lganini. Yaxshiyam shunday nomlamagan, bu nom zerikarli eshitilardi. Bu kinoga ishchilar guruhi ko'p detallarni qo'shishlari sababli qiziqishlari ortgan. Birinchi marotaba tomosha qilinganida bu detallar payqamagan bo'lishingiz mumkin. Keling, dramaning teoriyasi bilan detallarini ko'rib tanishib chiqamiz. Biz bilamiz, oxirida faqatgina bitta o'yinchi tirik qolishi, finalgacha esa faqat ikkita ishtirokchi yetib boradi. Bular Xing Hong va San Won, g'olib bo'lgan Hikun edi. Qolgan o'yindagi 455 ta o'yinchi olib tashlandi. Dramada qahramonlar qanday qilib o'lim topishganiga savollar bo'lgan edi. Eslab ko'ring, finalda yerda yotib o'lgan Swonga ahamiyat bering. Ikkinchi seriyada San Won o'zining joniga qasd qilishga uringanini eslatadi. Dramaning asosiy mehribon pokistonlik Ali 4-chi o'yinda San Won uning toshlarini o'g'irlab qo'ygani sababli o'ldirildi. Oldinroq Ali o'zini boshlig'ini katta pulni o'g'irlaganini aytgan edi. 067 raqamli o'yinchi Kong Sipyok ham San Wonning qurboni esa San Won uni pichoqladi. Qiz boshqa hayotida o'zining dushmanini xuddi shunday pichoq bilan qo'rqitib popsa qilgan edi. Muruzi 1-chi raqamli o'yinchi Gangster Chang Dek Yu 5-chi o'yinda oynali mostdan yiqilib o'lgan edi. Esingizda bo'lsa, u boshqa hayotida aynan mostdan tushib ko'p qarzlari bor, ya'ni dushmanlardan qochib qolgan edi. Aytgancha Dok Sun hamda Hon Sun aktyorlar yomon rolni juda qoyilmaqom ijro etgan edi. Real hayotda ham aktyorni shunday odammi deb o'ylab qolishi mumkin, ammo adashasiz. Hayotda aktyor o'z ijro etgan rolning teskarisi. Uning Instagram ijtimoiy tarmog'ida sahifasi mushkillar bilan to'la intervyularining birida aktyor undan qo'rqmasligini, u hech kimga zarar yetkazmasligini rus tilida aytib o'tgan. U rus tilini juda yaxshi biladi. Keling, endi detallarga qaytamiz. G'olib bo'lgan King Hong o'lmagan bo'lsa ham, kino ijodkorlari qiziq momentni ko'rsatishgan. Ikkinchi seriyada u suv bayuqdan qutqarishlarini yorib olib so'radi. U qiz o'g'irlab qo'ygan pulni so'ramaslikka onasini o'rtaga qo'yib qasam ichdi. Suv bayuq qutqarishi bilanoq qizni o'sha pullarini talab qildi. Tasodifmi yo'qmi, oxirgi seriyada Xixun onasini o'lganini eshitdi. Demak, hammamiz ekanmizmi olamiz. Dramaning filosof maqsadi ham shunda, momentlarni ko'rsatib berish edi. O'yinchilar 1-chi marta o'yinda bo'lganlarda xonaning har burchagida kravatlar bilan to'lgan edi. Bunday paytda devorlarda ahamiyat berishning iloji yo'qday tuyuldi. O'yinchilar bunga e'tibor berishlari kerak edi. Aynan devorlarda ular simbolalar bilan savollar berishgan edi. Keyingi o'yin shartlari qanday bo'lishi ko'rsatilgan edi. Hamma o'yin arqon tortish, oynali most, sharikli pechini, tosh bilan o'yin hammasi ko'rsatilgan edi. O'yinchilar buni bilishganida o'yin osonroq bo'lar edi. Lekin devordagi rasmlar oxirida paydo bo'lishni boshladi. Oxirgi o'yinda devorda hamma rasmni ko'rishimiz mumkin. Finalga chiqqan ikki o'yinchi final o'yinni aynan Kalmar o'yini bo'lishi bilishgan edi. Kinoning yana bir asosiy voqeasi VIP mehmonlar kelgani edi. VIP mehmonlar kostyumlar hayvonlarning niqobda kelishganini bilamiz. Ulardan biri epizodda Koreyadagi mavsumning eng zo'ri edi. Ko'pchilik bunga e'tibor qilmagan bo'lsa kerak, lekin bu gap o'yin faqat Koreyada emasligini bildirgan edi. Bu o'yin butun dunyo bo'ylab o'ynalayotganini tushunish qiyin emas. Shuning uchun VIP mehmonlar kechroq keldi. Bungacha ular boshqa shaharda, boshqa o'yinda bo'lgan. VIP mehmonlardan yana birining shu o'yini jonli tomosha qilishi oyna jahon orqali tomosha qilgan yaxshi degan iborasi bunga yaqqol misol edi. Kelajakda balki Koreyada boshqa shahardagi o'yinni ko'rsatishar. 001 raqamli o'yinda faqatgina Kihun g'olib chiqqan bo'lsa-da, Ion Nam 001 raqamli o'yinchi ham tirik qoldi. U kinoning oxirida o'yinni asosiy yaratuvchisi bo'lib chiqdi. Aynan u o'yinda ko'p detallarni aytgan edi. Uning aqlli urushidagi so'zlari tufayli urushni to'xtatilishi bekorga emasdi. Eng qiziqarlisi, balki Ilon Nam Kuhunni otasi bo'lib chiqar. Buni ko'p detallar tasdiqlaydi. Yana bir boshqa epizodda 4-chi o'yinda tosh o'yinida Ilon Nam u yerdan mahalla unga yashagan mahallaga o'xshaganini aytgandi. Kihun ham shunday mahallada tug'ilganini aytdi. Bunday yovuz o'yinda ularning munosabatlari juda iliq edi.
Qihun kasal Ilon Lamga qarab yordam berdi. 4-chi o'yinda esa Ilon Lam unga o'zining 001 raqamli kurtkasini berdi. U qo'riqchilar shu raqamli o'yinchilarni o'ldirmasliklarini bila turib, unga kurtkasini berib asramoqchi bo'lgandir. Balki 2-chi mavsumda ularning tarixini batafsil aytib ko'rsatib berishar. 1-chi mavsumda Qihunning onasi uning otasi haqida bir so'z ham aytmagan edi. Kinoning 2-chi qismini kutyapmiz. Kommentariyada yozib qoldiring.